Tanasidan chiqasanmi? Ha, chiqaman. Chiqasanmi? Yo kuydiraveraymi? Yo'q, chiqaman. Chiqasanmi? Chiqaman. Erkakmisan ayol? Ha? Nima? Erkakmisan ayol? Erkak. Erkakmisan? Qachon kirgansan bu tanaga? Qachon kirgansan? Bir oy bo'ldi. Ha? Bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Necha yil bo'ldi dedi? Bir oy. Bir oy? Bir oy bo'ldi. Qolganlar qachon kirgan qolganlar? Ha? Qolganlar-chi? Mendan keyin kirdi. Sendan oldin kirganlar bormi yo'qmi? Yo'q. Ha? Yo'q. Yo'q. Yolg'on gapirma. Yo'q. Yo'q. Men kirdim. Seni kiritganmi, kirganmisan? Kirgitdi, kirgizdi. Qancha bo'ldi kasal bo'lganiga o'zi? Bo'ldi, bir 10 kunda. Ha? 10 kun, 15 kun bo'ldi. Voy, bir oy deyapti, bir oy bo'ldi kiritganiga deyapti. Endi sal nima bo'lib, shu boshim og'rib yuribdi. Birdaniga shuni olib qoldimi? Nima maqsadda kiritdi seni? Gapir. Baxtsiz o'lsin dedi. Nima yo'q? Baxtsiz o'lsin dedi. Baxtsiz o'lsin dedi. O'lsin dedi. O'lsin dedi. O'lsin. Kiritganlar kim o'zi? Qo'shnisi. Kim? Qo'shnisi. Qo'shnisi kirgizdi. Qo'shnisi. Uni nima hasadi bor edi uni? Ha? Uni qizini hech kim so'ramasdi. Bu qizi yaxshi edi. Uni qizi yaxshi edi. O'lishi uchun kirgizdi. Uni qizini ko'pchilik so'rardi. Buni qizi yaxshi edi. Buni maqtardi. Maqtardi. Uni hech kim maqtamasdi. Shuning uchun kirgizdi. Shuning uchun kirgizdi. Uni qizini hech kim maqtamasmidi? Yo'q, uni qizini maqtamasdi. Buni maqtarmidi? Bu yaxshi edi. Yoshing nechida yoshing seni? Ha? 18da. Nechida? 18. 18da. 18da hali yoshmisan? Ha. Uylanganmisan yo'qmi? Yo'q. Xotining bormi? Yo'q. Yo'q. Sheriklaring qayerda sheriklaring? Sherda. Ha? Sherda. Sherda? Nechta sheriklaring? 3ta. Nechta? 3tamiz. 3tamiz. Chiqasanlarmi yoki kuydirib o'ldiraymi? Yo'q, chiqaman. Chiq unda. Chiq. Chiqib ket. Qayerdan chiqasan bilasanmi? Yo'q. Og'zidan chiqasan, oyoqlaridan, qo'l barmoqlaridan chiqasan. Eshitdingmi? Eshitdim. Qayerga joylashib olgansan buni? Qayerga joylashib olgansan? Ichidaman, ichida. Qayerda ichida? Qornidami? Yo'q. Ha? Yog'idaman. Yuragida? Mana bog'idaman. Qayerda? Mana shog'idaman. Oshqozondamisan? Yo'q, ko'kragini oldidaman. Ko'kragini oldidaman? Ha, sherdaman. Chiqasan, hozir kuydiraman. Eshitlarda, eshitdingmi? Chiqaman. Chiqmasang kuyib o'lasan. Chiqaman. Chiqaman. Oting nima oting seni? Ismim yo'q. Ha? Ismim yo'q. Ismim yo'q. Nasroniymisan, majusiymisan? Nasroniyman. Gapir. Nasroniyman. Ha? Nasroniyman. Nasroniyman? Nasroniyman. Tanadan chiq. Chiqaman. Agar aldaydigan bo'lsang, mana shu tanaga kirganingga pushaymon ediraman. Musulmon bo'lasanmi yo'qmi? Shuni aytib chiqani. Musulmon bo'lasanmi? Ha, bo'laman. Bo'lasanmi? Bo'lmasa kalima qaytar. Men aytaman, qaytarasan. Bismillahirrohmanirrohim. Ayt. Ayt. Bismillahir. Bismillahir. Rohmanirrohim. Rahman. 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 La ilaha illalloh. La. La. ilaha illalloh. Ana Muhammadur Rasululloh. Muhammadur Rasululloh. Muhammadur Rasululloh. Rasululloh. O'zing xohlab iymonga kirdingmi? Ha, o'zim xohlab kirdim. Ha, o'zim xohlab kirdim. Endi qara, Makka Mukarramaga yoki Madina Munavvaraga ket, eshitdingmi? Seni mana o'sha shaytonlaringdan, dushmanlaringdan musulmonlar seni himoya qiladi. Eshitdingmi? Chiqasan, qayerga borasan? Makka Madinaga. Makka Mukarramaga. Makka Mukarrama. Yoki Madina Munavvaraga borasan, eshitdingmi? Ha, eshitdim. Qani? Yana boshqatdan aytchi, la ilaha illalloh. La ilaha illalloh. Muhammadur Rasululloh. Muhammadur Rasululloh. O'zing xohlab iymonga kirdingmi? Ha, o'zim xohlab iymonga kirdim. Yaxshi, unda chiqib Makka Mukarramagami yoki Madina Munavvaragami ketgin. Tushundingmi? Tushundim. Bo'l. Yordam ber. Chiqishimga yordam ber. Yordam beraman hozir. Yordam beraman. Chiqasan, ketasan. Bo'ptimi? Xo'p. Xo'p, kelishdik-a? Kelishdik. Bo'ldi.